assalomu alaykum aziz obunachilar mana uy sharoitida inkubator tayyorlash Mana oddiy karobka sig'imi o'zingizni xohishingizga bog'liq xavfsizlik nuqtai nazardan hamda issiqlikni saqlashda manaa alyuminiy qog'ozdan foydalangan yaxshi undan e, so'ng mana patron yuzli lampochka va tagiga apelka ya'ni taxta qirindisi solinadi havo aylanishi uchun mana bunday teshukhalar hosil qilib qo'yish kerak ko'rganingizde bu karobkani ichidagi temperatura 36, 37, o'ttiz yetti o'ttiz yetti yarim gradusgacha bo'lishi kerak va undan tashqari mana bunday idishda suv qu'yib qo'yasiz bu nimaga karobka ichidagi namlikni ushlab turish uchun ya'ni karobka ichidagi namlik 60 70 foiz atrofida bo'lib turish kerak hamda uh, bu karobkai ichiga tuxumlarni terib chiqqaningizdan so'ng har sakkiz soatda tuxumlarni aylantirib turishingiz kerak mana bizda hozir uy tuxumlar tayyor mana shu tuxumlarni iloji boricha um, tuxumga bir tomonga belgi qilib bir va ikki qilib qo'yilgani har bitta tuxum qo'yilgandan so'ng birinchi tomon turgan bo'lsa mana bundoq qilib tuxumni aylantirib turish kerak aylanib qolmasligi uchun bu holat o'sha birinchi kundan tortib to tuxum o'n sakkiz kunlik bo'lgungacha turish kerak albatta tuxum chayilmagan ya'ni yuvilmagan va xaladilnikda turmagan va iloji boricha uzog'i uch to'rt kun va bir haftalikkacha bo'lgan yaxshi ochib chiqish imkoniyati darajasi yuqoriroq bo'ladi hozir bu yerda turli xil tovuqlarni tuxumlari mavjud ya'ni bir xil tovuqniki emas biz nimaga hozir qiziqishga ya'ni dekorativniy tovuqlarni ham tuxumlari bor buni ichida xudo xohlasa mana birinchi kun hozir mana inkubatorimizga bu tuxumlarni teramiz so'ngra inkubatorni yoqib turib soatini belgilab qo'yib har sakkiz soatda tuxumni boya aytganimizdek aylantirib aylantirib turamiz e'tiboringlar uchun rahmat kanalga obuna bo'lib layk bosishni unutmana xudo xohlasa mana haqiqiy real holatda hech qanday haligi video montajsiz jonli ko'rasizlar va natija qanday bo'lishini ham birgalikda kuzatamiz rahmat e'tibor uchun